Assalomu alaykum. Men G'oyibnazarova Aziza Sherzod qizi 2025-yil mart oyida 50 million Uson tumani Agrobankdan 50 million kredit olib, mana shu olingan kredit mablag'imga mana 3 bosh qoramol sotib olib, o'z ish faoliyatimni boshlaganman. Hozirgi kunda bundan olayotgan daromadimiz yaxshi, ro'zg'orimizga kerakli bo'lgan mana shu sut, qatiq, suzmalardan foydalanyapmiz. Undan tashqari yana o'z hisobimizdan qo'shib yana bir 3 bosh yana qoramol sotib olganmiz. 2 boshi mana bular ko'payishgan. Jami 6 ta qoramolimiz soni 6 ta qoramol bo'ldi. Bundan tashqari o'z hovlimizdagi ekin yer maydonimizdan ham unumli foydalanib, ro'zg'orimizga kerakli ekinlar ekib foydalanmoqdamiz.